Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda sizlarga faqat ayollarga xos bo'lgan go'zallik sirlarini fosh etamiz. Demak, bugungi dasturimizda kipriklarni 14 kun ichida qalin, chiroyli va sog'lom bo'lishini ta'minlovchi aralashmani sizlarga taqdim etamiz. Bu nafaqat kipriklarni, balki qoshlarning ham o'sishiga yordam beradi, yorilgan lablarni qayta tiklaydi. Demak, bu aralashmani tayyorlash uchun 1 osh qoshiq kokos yog'i va 1 osh qoshiq vazelin kerak bo'ladi. Kokos va vazelin bir-biriga qo'shilib, yaxshilab aralashtiriladi. Tayyor bo'lgan massani kechqurun uyquga yotishdan avval qosh va kipriklarga qo'l bilan oz-ozdan surtiladi. So'ng 5-10 daqiqa massaj qilinadi. Bu aralashma ertalab turib yuzingizni yuviningizcha turishi kerak. Bu aralashmani har kun xuddi shunday holatda takrorlasangiz, kipriklaringiz va qoshlaringiz 14 kunda ishonilmas darajaga erishadi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. E'tiboringiz uchun rahmat.